Assalomu alaykum do'stlar. Xo'p, video darslarimizni davom ettirgan holda bugun sizlar bilan modal verbs, ya'ni modal fe'llar haqida gaplashamiz. Xo'p, modal fe'llar, ya'ni birinchi bo'lib boshlaydigan bo'lsak, chuqur tushuntirib o'tirmayman. Can va could haqida gaplashamiz. Can va could. Could emas, ba'zida noto'g'ri talaffuz qilishadi. Could emas, ya'ni l o'qilmaydi. Shunchaki could, could, mana could. C U D, ya'ni could. Could, can, could bo'ldi. Endi birinchi bo'lib can'dan boshlaydigan bo'lsak, can degani qila olmoq degani, ya'ni nimadir qila olmoq, ya'ni nimadir qilishni bilmoq degani. Misol uchun, suzishni bilmoq, mashina haydashni bilmoq yoki xuddi mana bu misoldagiga o'xshab, pianino chalishni bilmoq. I, men can play. Chala olaman. The piano, pianino. Ya'ni men pianino chalishni bilaman. Pianino chala olaman. Bir xil, ma'nosi 100% bir xil, ya'ni nimadir qilishni bilaman degani. Ya'ni bu hozirgi zamonda ishlatiladi. Nimadir qilishni bilish. Endi kelinglar strukturasini ko'rib chiqamiz. Buni tushundinglar, can nimaligini, could haqida keyinroq tushuntirib o'taman. Hop, can. Can ni positive form haqida gaplashamiz. Ya'ni can positive form, mana bu yoqda o'zi bilib turgan bo'lsangiz kerak, mana bu yoqda strukturasini o'zimiz yasab olsak ham bo'ladi misolga qarab. Ya'ni bizga kerak bo'ladi subject, ya'ni I, we, you, they, he, she. O'zbek tilida ega, ya'ni bizga egalar kerak. Bularni o'rniga bilasizlar, John yoki Eshmat, Toshmat yoki o'zingizlar misol ismlar qo'ysa bo'ladi bemalol, ya'ni xohlagan egalarni qo'ysangiz bo'ladi. Keyin undan keyin bizga can kerak bo'ladi, ya'ni qila olmoq fe'li kerak bo'ladi. Qila olmoq. Misol uchun I can, we can, you can, they can, he can, she can, it can. Ya'ni hammasi uchun bir xil. Hech qanaqa he, she, itda istisno yo'q. Keyin can'dan keyin albatta biz ish harakat ishlatamiz. Ya'ni nimadir qilmoq. Ya'ni o'ynamoq, uxlamoq, ko'rmoq, sakramoq, yugurmoq, uxlamoq yoki ketaveradi mana. Endi bu yoqda bitta qoida bor. Can'dan keyin har doim ish harakat ishlatsanglar, nimadir qilmoq deb ishlatsanglar, hech qanday qo'shimcha qo'shmaymiz. Ya'ni misol uchun do'ga es qo'shmaymiz yoki ing qo'shmaymiz yoki ed qo'shmaymiz. Hech qanday o'zgarishsiz ish harakatni o'zini ishlatamiz. Ya'ni misol uchun I can play yoki I can see yoki I can come, I can play, I can jump. Misol uchun sakramoq, sakray olaman, xuddi shunaqa. Hech qanday qo'shimcha qo'shilmaydi, hech qachon esimizdan chiqarmaymiz. Endi bu yoqda birdaniga negativ, ya'ni inkor shaklini ham tushuntirib o'taman. Ya'ni inkor shaklida qanday bo'ladi? Biz shunchaki can so'ziga not qo'shib qo'yamiz, ya'ni not emas bilamiz. Ya'ni canni inkor shakli albatta cannot bo'ladi. Endi qisqagina ular cannot deb o'tirishmaydi, can't. Can't deyish. Misol uchun I can't play, men o'yna olmayman yoki we can't play the piano. Misol uchun bu yoqda I o'rniga we qo'yib ko'rsak, we can't play the piano, we can't. Xuddi shunaqa. He, she, it hammasida can't bo'ladi. Ya'ni aytib o'tganimdek, can not deb o'tirishmaydi ular. Qisqagina inglizda to'g'risi ozgina qisqartirib gaplarni, so'zlarni shunaqa qoidalarda gap tuzayotganda, gapirayotganda qisqartirib ishlatish yaxshi ko'rishadi. Shuning uchun ham ular can not deb o'tirishmaydi, can't deyishadi. Bo'ldi. Endi hozirgacha video darslarimizni ko'rgan bo'lsanglar, video darslarimizdan o'zi qanday qilib question form, ya'ni so'roq shaklini yasashni o'rganib olgansizlar, biz shunchaki can'ni egalardan oldinga chiqaramiz, ya'ni I, we, you, they, he, she, itdan oldin can ishlatamiz, keyin bularni ishlatamiz. Keyin albatta fe'l, ya'ni hech qanday qo'shimchasiz boya aytib o'tganimdek fe'l ishlatamiz, ya'ni verb ishlatamiz. Misol uchun nimadir qilmoq ishlatamiz. Misol uchun can I play? Ya'ni o'ynasam maylimi? Ya'ni o'ynay olamanmi? Can we see? Biz ko'ra olamizmi? Yoki can he come? U kelsa bo'ladimi? Ya'ni kela oladimi? Xuddi shunaqa. Ya'ni keyin oxirida so'roq belgisi qo'yiladi. Kelinglar misollarda ko'rib chiqamiz. Mana boyaga aytib o'tganimdek, can degani nimadir qila olmoq degani. I know how to do it. Ya'ni I know, men bilaman degani. How, qanday, to do it, ya'ni qilish. Men qanday qilishni bilaman degani yoki it's possible, ya'ni qilsa bo'ladi degan ma'noni bildiradi. Endi mana kelinglar ikkinchi misolni ko'ramiz. Misol uchun Sarah can speak Italian. Ya'ni Sarah speak gapirmoq Italian, italyancha, ya'ni Sarah italyancha gapira oladi, but lekin she can't speak Spanish yoki can't, ba'zida can't ham deyishadi. Can't. She can't speak Spanish. Lekin u ispan tilida gapira olmaydi, ya'ni ispan tilini bilmaydi demoqchi. Yoki mana misol, can you swim? Suzishni bilasizmi? Yes, but I'm not a very good swimmer. Lekin men yaxshi suzmayman, ya'ni yaxshi suzuvchi emasman. Xuddi shunaqa. Endi kelinglar could haqida gaplashamiz. Could. Could emas, esimizdan chiqarmaymiz. Could, could. Xuddi shunaqa talaffuz qilamiz. Xo'p, endi judayam can bilan could judayam oson. Can hozirgi zamon uchun ishlatilsa, could shunchaki o'tgan zamon uchun ishlatiladi. Ya'ni o'tgan zamonda siz nimadir qila olgansiz, lekin hozir qila olmaysiz. Ya'ni o'tgan zamonda ishlatsanglar,
mantiqan olib qarasanglar, hozir qila olmaysizlar degani. Misol uchun, when I was young, men yoshligimda, qachonki men yosh bo'lganimda, ya'ni men yoshligimda I could run very fast. Men juda tez yugura olardim. Ya'ni shu ish qila olardi u. Qachon? Yoshligida, bu o'tgan zamon. When I was young debdi. I could run very fast. Endi buni ma'nosi nima? Hozir tez yugura olmayman degani, ya'ni oldin qila olardim desanglar, o'zbek tilida ham mantiqan hozir qila olmaydi degan ma'noni bildiradi. Yoki mana I was tired last night. Kecha charchagandim. Kecha tunda charchagandim. But lekin I couldn't sleep. Uxlay olmadim. I couldn't sleep. Ya'ni can bilan could ning yagona farqi shu. Ya'ni can hozirgi zamon uchun, could o'tgan zamon uchun. Endi strukturasini tushuntirib o'tirmayman, vaqtimizni isrof qilmaymiz. Bu yoqda can yoki can't yoki bu yoqda question formda shunchaki kodni qo'ysanglar, hech narsa o'zgarmaydi. Hammasi faqat zamonda o'zgaradi, ya'ni o'tgan zamonga o'tib qoladi, bo'ldi. Misol uchun, bu yoqda birinchi misolda, misol uchun, I could play the piano deb mana bu bola gapirayotgan bo'lsa, ya'ni can o'rniga could qo'yib ko'rsak, xuddi shunaqa, ya'ni bu degani, bu bola oldin pianino chala olardi, u hozir chala olmaydi, ya'ni mantiqan hozir pianino chalishni bilmaydi. I could play the piano. Xuddi shunaqa. Yoki, misol uchun, could you swim? Misol uchun can o'rniga bu yoqda could qo'yib ko'rsak, mana bu yoqda can o'rniga could qo'yib ko'rsak, could you swim when you were young? Ya'ni yoshligingda suza olarmiding? Ya'ni bu degani u hozir suzishni bilmaydi, ya'ni shunaqa ma'noda ishlatsak bo'ladi. Ya'ni shunchaki could o'tgan zamon shakli, ya'ni canni o'tgan zamon shakli. Endi davom etamiz. Endi can bilan couldda yana bitta narsa qoldi, buni tushuntirib o'tishim kerak. Xo'p, birinchisi can you yoki could you degan narsa bor. Ya'ni bu yoqda odamlardan nimadir qilish iltimos qilishda ham ishlatsak bo'ladi can you bilan could you'ni. Misol uchun can you open the door please? Iltimos, eshik ochib tura olasizmi? Ya'ni ochib yubora olasizmi? Ya'ni biz nima qilyapmiz? Shu ishni qilishini undan iltimos qilyapmiz. Ya'ni bu yoqda endi qanday qilib ajratamiz deyish mumkin. Kontekstdan, ya'ni kelgan joyidan qarab yoki misol uchun speakingda bo'ladigan bo'lsa, vaziyatdan kelib chiqib, nima ma'noni nazarda tutayotganini bemalol bilib olsak bo'ladi. Bu bo'yicha hech qanday muammo bo'lmaydi. Endi bitta narsa bor. Could you open the door please? Ya'ni bu yoqda aytayapti, yoki bu yoki bu, ya'ni ikkalasi bir xil deyapti. Da, ikkalasi bir xil, xohlaganingizcha ishlatsangiz bo'ladi. Faqat bitta farqini bu yoqda yozilmagan bo'lsa ham aytib o'taman. Could canga nisbatan xushmuomilaroq varianti, ya'ni rasmiyroq desak bo'ladi, xushmuomilaroq desak bo'ladi, ya'ni can ham ishlatsak bo'ladi. It's also okay, bu ham bemalol ishlatsanglar bo'ladi can ham. Endi could yana ham xushmuomilaroq varianti, ya'ni could you open the door please desanglar, sal yana ham xushmuomilaroq bo'lyapsizlar degani. Endi misol uchun can you wait a moment please? Ozgina kutib tura olasizmi iltimos? Yoki could you wait? Ozgina kuta olasizmi? Ya'ni ikkalasi bir xil narsa. Faqat shu aytib o'tganimdek, kimdir farqi bormi desa, ozgina farqi bor. Nimada? Ozgina could ya'ni ham xushmuomilaroq hisoblanadi. Endi can I have yoki can I get deb odatda bu eng kerak bo'ladigan narsa restoranda yoki dasturxonda o'tirganimizda, ya'ni stol ustida ovqatlanishda o'tirganimizda kerak bo'ladigan narsa nimadir narsa so'rash uchun ishlatamiz. Misol uchun can I have a glass of water please? Bir stakan suv olsam maylimi iltimos. Yoki can I get, ya'ni can I have bilan can I get 100% bir xil bo'ladi. Endi oxirgi narsa qoldi. Can I or could I deb yana ishlatsak bo'ladi. Ya'ni can'dan keyin I yoki could'dan keyin I ishlatamiz. Bu paytda shunaqa ish qilish to'g'rimi? Ya'ni shunaqa qilsam bo'ladimi degan ma'noda ishlatamiz. Misol uchun can I sit here? Shu yerda o'tirsam maylimi? Ya'ni is it okay deyapti. Ya'ni shunaqa qilsam bo'ladimi demoqchi. Ya'ni nima qilyapti? Deylik, ruxsat so'rayapti. Ya'ni shunaqa qilsam yaxshimi? Bo'ladimi? Ya'ni sizga hech qanaqa xalaqit bermaydimi demoqchi. Yoki Tom, could I borrow your umbrella? Ya'ni Tom, sana soyaboningni qarzga olib tursam maylimi, ya'ni soyaboningni foydalanib tursam bo'ladimi soyaboningdan demoqchi. Ya'ni bu yoqda can I yoki could I deb nima so'rayapti, ya'ni is it okay deyapti, ya'ni nimadir qilish shunaqa qilsam maylimi, ya'ni ruxsat so'rayapti. Endi can I have yoki can I get qachon ishlatar ekanmiz? Restoranga borganda. Endi deylik, shunga bitta misol aytay, chunki bu speakingda, realni hayotda, misol uchun qaysidir davlatga borganinglarda, restoranda o'tirganinglarda juda ham kerak bo'ladi. Ya'ni aytasizlar, misol uchun can I get, misol uchun can I get a glass of misol uchun nima desak bo'ladi? Yo, not glass demaylik. Deylik, a cup of tea misol uchun. Can I get a cup of tea? Ya'ni bir chashka choy, ya'ni bir stakan choy olsam maylimi?
bir piyola choy esam maylimi, o'zbek tiliga chiroyli aniq qiladigan bo'lsak, can I get a cup of coffee yoki tea, choy yoki kofe olsam maylimi. Xuddi shunaqa yoki can I have desanglar ham bo'ladi. Farqi yo'q. Bemalol ishlatsanglar bo'ladi. Xo'p, bugunchalik shu mavzuyimiz. Keyingi videolarimizda yana yangi mavzularni davom ettiramiz.